To'g'rida gapiravering, o'zingizda bo'lavering deb qo'yadi. O'zida bo'lmasa, o'ziga keltirib qo'yadigan deyishadi. O'zi aktrisa 5 minut oldin gaplashganman Amatcha bilan. Keyin bo'ptida, xullasda, man telefon ko'rguncha deb qo'yadi uncha ham chala. Keyin u ham erkagingiz tushsin desa, haligi joyda endi komment yozasizlar-yu, ko'p odam voy Alfons, ya bu gapirmaydi man gapirgan joyda deb qo'yadi. Тёлка aytyapti unga. Man gapirgan joyda bu gapirmaydi desa, keyin yozadi-yu ko'zi qonga to'lgan bolalar. Endi hammada nafrat, hammada kredit pul to'lanmagan, kimdir xotini bermagan, kimdir eri itarmagan. Miyaga chiqib turibdi, kimgadir yozish kerak-ku kommentariyani. O'sha payt, "Voy, пидарас o'tirishini qara" deydi. U bechora, u ham aktyor o'zi. Alfoniz ani yonidagini qara, u bu deydi haligi joyda пиздец ketadi komment. Hamma nafrat, hamma gunohga botyapti. Bu fitna, bu sahna ko'rinishligini ular aytmaganligi uchun bu real hayotda bo'lyapti deb o'ylayapti. Bu yoqda odamlar yozadi jalab. Bular hali u dunyoda gunohiga ham qoladi uni jalab. Keyin chiqib qoladida, o'zi 1000 dollar ham turmaydigan iPhone'ni 2000 deydi haligingga. Keyin aytadi, "Jinnimisiz?" Endi unga ham komment yozadi. Bu jinnimi bu qiz odamlar yozadi-yu. Nafratda-yu hamma. Bu долбоёб misan o'zi 1000 dollar ham turmaydi-ku, basharangni qara turishini. U yerda kommentda uni labini ham gapirishadi, turishini ham, gapirish ohangini ham, sansirashini ham, tarbiyasini ham, hamma yig'ilib qolgan гнев ni yozadi haligingga. A, anu qizga nima foyda edi? 5 million просмотр bo'ldi video. Ani qizga nima foyda? U qizni отметка qilib qo'ysa, bildirib qo'yadi, ko'ti ochilib qoladi. U qiz ham тонкий ish qiladi. O'zini profilidan o'sha videoni kommentiga yozadi. Qalay chiqibdi? Ha, arzonga sotdimmi deb yozib qo'yadi haligi qiz. Пиздец da bular. O'zlaricha супер мозг jalab. Ilon Mask, блядь, kelib turib bulardan, блядь, anaqa oladi. Ano haligi отметка qilib qo'ysa bildirib qo'yadi. U qiz ham endi подписчик yig'ish kerak-ku, profilni ochib qo'yadi. 10 mingta odamchasi bor edi. Aytib 5 million просмотр dan bo'lmadi deganda 30 mingta, 40 mingta индеец o'tadimi unga ham?